Kundalik turmushda kasb faoliyatimizda statistik ma'lumotlarga ehtiyoj sezamiz. Shuningdek, iqtisodiy ijtimoiy jarayonlarni tushunish, tahlil qilib borishga qiziquvchilar uchun statistik ma'lumotlar juda zarur. Ammo sir emaski, aynan statistik ma'lumotlar bilan ishlashning ham o'ziga yarasha qiyinchiliklari bor. To'g'ri aytasiz, ammo endi aynan yoshlarning statistik bilimlarini oshirish uchun, shuningdek, mamlakatimizning turli sohalariga oid statistik ma'lumotlarni oson topishda yordam beradigan qo'llanma chop etildi. Bu esa yoshlar bilan birga katta yoshdagilar uchun ham ayni muddao bo'lishi aytilmoqda. Batafsil muxbirimiz lavhasida. Ushbu nashrni chop etishdan asosiy maqsad yosh foydalanuvchilarimizga raqamlarni tushunishga ularni tahlil qilish va iqtisodiy bilimlarini oshirishga yordam berish hisoblanadi. Ushbu to'plamda respublikamizning hududlari, iqtisodiyotning ayrim tarmoqlari, ijtimoiy sohaning asosiy ko'rsatkichlari keltirib o'tilgan. Ushbu to'plamni tayyorlashda xorijiy mamlakatlarning ilg'or tajribasini o'rgangan holda bolalar uchun qiziqarli bo'lgan rasmlar, infografika, diagrammalar hamda vizuallashtirilgan materialdan foydalangan holda shakllantirildi. Statistikani o'zi bo'yicha tushunchalar berib o'tilgan. Undan keyin o'sha iqtisodiyotning asosiy tarmoqlari bo'lgan sanoat, qishloq xo'jaligi va ijtimoiy sohaga asosiy yo'nalishlar, ya'ni aholi turmush darajasi, demografik ma'lumotlarni o'z ichiga olgan. Ma'lumotlar nafaqat o'sha jadval, grafiklar ko'rinishida, balki foydalanuvchilar uchun tushunarli bo'lgan alohida bir tushunchalar, diagrammalar, infografikalarni qo'llagan holda tayyorlangan. Misol uchun mana demografiya bo'limimizga e'tibor qaratadigan bo'lsak, demografiya bo'limimizda o'sha respublikamiz aholi soni, ularning ayol erkaklarga bo'linishi, shu jumladan o'sha tuzilgan nikohlar, ajrimlar, migratsiya to'g'risidagi asosiy ma'lumotlar va bundan tashqari o'sha eng ko'p qo'yilayotgan ismlar to'g'risida qiziqarli bo'lgan ma'lumotlar, foydalanuvchi qiziqtirishi mumkin bo'lgan ma'lumotlar o'z ichiga olgan. Jumladan respublikamizning madaniy meros obyektlari to'g'risida ma'lumotlar, o'sha o'zimiz tarixiy obidalarimiz, muzeylar, teatrlarimiz va boshqa arxitektura yodgorliklarimiz to'g'risida ma'lumotlar kitobimizda batafsil yoritishga harakat qilganmiz. Ushbu to'plam 3 yillik ma'lumotlarni o'z ichiga olgan. Agar foydalanuvchilarga bu qiziqish uyg'otsa, har yili yangilab borib ma'lumotlarni nashr qilish niyatimiz bor. Hozirgi kunda ushbu kitobimiz nashr qilingandan keyin hozir ko'paytirish ishlari olib borilmoqda. Foydalanuvchilar qamrovi yanada kengroq bo'lishi uchun nafaqat o'zbek tilida balki rus tilida ham chop etilib keldi. Mazkur oyda foydalanuvchilarga tarqatish ishlarini boshlab yubormoqchimiz. Bevosita ushbu kitobdan foydalanish xohlaganlar Davlat statistika qo'mitasiga murojaat qilishlari mumkin.